Mana bolalar, bugun bizda yangi video. Menga qarshi Bobrello bo'ladi. Let's go! Assalomu alaykum. Tanishganimdan xursandman. Birinchi marta ko'rishyapmiz. Да. И сразу video olamiz. Ha, aka. Ismingiz nima edi? Sara Maloy, Sara Davras. Sizniki? Bobur. Rahmat, tanishganimdan xursandman, Bobur. Bilaman, связь bor blogerlar bilan. Так. O'shaning uchun qarang, dondonziki o'ynash bo'ladi. 5 ta dondonziki ochko olib kelishingiz kerak. Например, bir bittasiga bordingiz, dondonziki o'ynaysiz, yutqizsangiz, уже boshqasiga borasiz, hisobga olinmaydi. 5 ta odam yutib kelishingiz kerak blogerni. И обязательно bitta qiz, bitta bola bo'lishi kerak. Ketma-ketligida. Например, bolaga bordingiz, qiz yutqazdingiz, keyingi qizga borishingiz kerak yani. Bu videoni maqsadi necha soatda mana shu ish qilish kerak? Kim birinchi qilib bo'lsa, shu yutdi. 5 ta bloger. Yana bitta обязательно narsa bor. Например, qaysi bloger oldiga bordingiz, bitta o'shan bilan o'ynaysiz, ketasiz boshqa lokatsiyaga. Orasida bolalar bo'lsa, ular bilan o'ynashingiz mumkin emas. Okey, voy, блин, уже problema ustiga Да. bormoqchi edim. Так, bo'lmasa Dondonziki 3 gachammi? Yo'q, bitta. Bittami? Keldingiz, bitta o'ynaysiz, yutqizdingiz, ketdingiz. Voy, блин. А так, mana shunaqa blogerlar bilan aloqa bor deysiz-ku. Kecha menga mobil подписка tashladi. Ana как Ularga yoqaman juda qattiq, chunki mashina Opa, assalomu alaykum, video olyapti. Bo'ldimi? Ha? Kimdan boshlaysiz, aka? Ha. Plan aytib berishim kerakmi hozir? Ha. Sizchi? Men aytmayman. Voy, блин. Подписчик bonus 100 bonus mingdan bilan 100 ming plyus. Hammasi 100 ming Ha. bo'lishi kerak. И- O'zim bilan o'zim o'ynash mumkin emas, значит. Yo'q. Men o'zim bilan o'zim o'ynay olaman. Oyna bilan. Voy. Biz, конечно, ketadi-yu. Bo'ldimi? Давай. Biz ketaveramiz. Ko'rishamiz, да. Ketishga olib ketaman. Короче, do'stlar, biz Ahrorga сразу qilyapmiz. Брат, qarang, Ahror Sara Maloyni videosida tushyapman. Okey? Agar sizga telefon qilsa, ko'rishaylik desa, yo'q deng, okey? Bo'l, yo'q deyman. И oldingizga o'taman men. Hop, qachon o'tadi? Qayerda bo'lasiz hozir o'taman? Soat где-то 11:30da Webster oldida bo'laman. Opa, okey, shunaqa qilaylik, o'sha yerda ko'rishamiz. 11:30da Webster oldida bo'lmasam. Ha, bo'ldi. Давай, договор. Давай, давай. Давай, давай, let's go. Qani bo'lmasam do'stlar, Ahror bilan сразу kelishib oldik. Hozir сразу shu yerda oldiga boramiz. Ладно, biz esa ketdik. Biza to'satdan Dostonni ko'rib qoldik emas, o'zi video olishga keldilar. Men vaziyatni tushuntirib beraman. Bu hech qanaqa o'yin emas, Doston chaqirib olganim yo'q. Bular bilan video oldik и boshda bo'lib turgan hisobiga biz foydalanib olmoqchimiz vaziyatdan. Bu hech qanaqa o'yin, gaplashib qo'yish emas. Men siz bilan donosga o'ynashim kerak. И yutishim kerak iloji boricha. Ne boy yetmadingiz buni menga? Tanlab olarmiz. Давай. To'xtang. Birgacha. Tayyormizmi? Ha, to'xtang, hali ko'rib qolay. 1, 2, 3. Voy, kiyimimni yeching mana. Ko'tar, oling, bo'ldi. Серьезно. Давай. Don, don, zik. Plyus 1 manda, ребята. Nima qilish kerak? Bo'ldi, ketishingiz kerak. Bo'ldi. Bo'ldi, ketdi. Короче, do'stlar, men bilmayman, bilasizmi, men ko'rasizmi yo'qmi, lekin men videolarda qatnashsam, yutqazish bilmayman, qanaqa yutqazish вообще ma'nosini bilmayman. Поэтому hozir сразу Dudoshga telefon qilyapmiz. Chaqirilayotgan telefon o'chirilgan. Вызываемый телефон Ну ладно, opamga telefon qilamiz. To'xtanglar, to'xtanglar, hozir shoshmanglar. Привет, Бабур, как дела? Yaxshimisiz, Serapka? А что мне звезда звонит? О, звезда по звездным делам тебя звонит. Давай, я приеду, давай. Да, пока. Пока. Yes. Opam bilan сразу gaplashib oldik. И Dudoshga сразу telefon qilyapmiz, Dudoshga. Hozir mashinani zavod qilib turing хотя бы. Алло. Dudosh, assalomu alaykum. Это Baburello. Yaxshimisiz? Да, Бабурелла, как ты? Yaxshi. Anaqa bugun qanaqa ishlar plani bormi senda? To'xtang, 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 eshitmabsiz. To'xtang, to'xtang. Что такая? Почему? Короче- Я хотела тебя пригласить. О, не пригласите, у меня есть девушка, извините меня. Videomiz Sara Malomani chaqirdi videoga. Ko'p blogerlar bilan ko'rishish uchun deysizmi? Oldingizga o'tib ketsam bo'ladimi? Iltimos. Во сколько? Короче, birlarda o'taman, xo'pmi? Нормально mi? Yetti. Kiraman hozir. Xo'p, давай. Lokatsiya tashlab qo'y, iltimos, qayerga o'tib kelish kerak. Давай, давай. Dudosh bilan ham сразу gaplashib oldik. Так, дальше o'ylanish kerak. Il mashinada o'ylanamiz. Ладно, o'tiraylik. Yana bitta narsani tushuntirib o'tay, biz ertalab syomka qilyapmiz. Sababi bugun El Clasico, shuning uchun kechqurun ololmaymiz. Hamma bloger ertalab uxlaydi, bilsanglar. Shuning uchun hammani uyg'otamiz hozir. Hozir bizada endi qiz topishimiz kerak. Qiz bizada Samina. Telefon qiling. Tем более uyda bo'lmay qolishim. To'g'ri, to'g'ri. Абонент занят. Anoshka oldiga boramiz. Чисто бабник dagi поступить qilib, boshqa qizga o'tib ketib qoldik. Allo. Алло. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalay, yaxshimisiz? Ha, yaxshimiz, charchamayapsizmi? Biza YouTube'ga video olishimiz kerak edi. O'shanga birinchisidan boshlayapmiz. To'g'risi, я еще сплю. Xo'p, 1 larga borsak bo'ladimi 2 soatdan keyin? 3larga kela qolinglar. 3gacha manimcha olib bo'lamizda, Ruhish. Bo'ldi, 1 larda telefon qilaman, vaziyatga qaraymiz. Bo'pti, yaxshi, yotib turing. Mayli, xo'p. Hozir bitta qiz topishimiz kerak biza. Jesminga borsak bo'ladi. Просто Firdavs bilan bo'ladi-da. Allo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Saraman. Ha, tandim. Qayerlardasiz? Uyda. Bitta задание bor, bitta bajarib olishimiz kerak. O'shanga borsam 5 minutga vaqtingiz olsam bo'ladimi? Ha, mayli. Lokatsiya tashlab yubora olasizmi? Hozir borardik. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir telefon qilaman. Rahmat. Не порви на сколько подписчиков? Блядь, я телефон уронил, брат. Блин, nima bo'lyapti, do'stlar? Telefonim tushib ketdi, прикинь. Voy, блядь, полоса dan chiqib ketyapman. Forsaj. Бля, forsaj bo'lib ketyapti. Yo'lni ham bilmayman даже. Qani bo'lmasam, do'stlar, biz web rolda keldik. И mana shu yerda прям Ahror keladi, u bilan Dondonziki o'ynab boshlanamiz challenge. Kamol Qahhorovga telefon qilamiz. Kamol aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, mister Baburello, что там? Voy, voy, брат, anaqa gaplashib bilasizmi? Да, bemalol. Oppa. Oldingizga o'tib ketsam bo'ladimi? Iltimos, по-братски. Да, qanchada kela olasizlar? На связи тогда, брат. Давайте. Давайте. Yes! Biz pastdamiz. Pastda, дом tarafdami yo ko'cha tomondami? Mahallani ichida. Soya joy. U 26 Yo'q, kvartal, hozir 3 podyezd. Bo'pti, bo'pti. O'rtoqlar, aytib o'tganimdek, bugun El Clasico. Давайте mana bu bilamiz, kimni obunachilari ko'p. Real fanatlari подписка ni bosib tashlaymiz. Barsani fanatlari viska barsa kommentariyaga yozib qo'yamiz. Давай. Yana bitta narsa bor. Hozir mayli Rayhon chiqdi, uni yutishim kerakda. Agar hozir Rayhonni yuta olmasam, yana boshqa qizni oldiga borib qiz topishim kerak bo'ladi yana. Rayhon chiqqanda sen mashinada o'tiribdi. Hozir salfetga bunday uyg'onib ketsin. Mana qaranglar, do'stlar, вот Mubina opa assalomu alaykum deb yozdim. Уже hayajonlanyapman. O. И голосовой tashlaymiz. Assalomu alaykum, Mubina. Бля. Mubina opa, assalomu. Gapira olmayapman. Ладно, mana qilish. Mubina opa, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kecha voy бля. И sizlar o'tib ketdik, вот ko'rishib ketdik esingizda bo'lsa. Вот, короче, man siz bilan ko'rishmoqchi edim. Agar iloji bo'lsa, такой 10 minutdan kam vaqtingizni olamiz. Yordam bergan bo'lardingiz. Let's go! Voy бля, let's go derdim oxirida. Прикинь, let's go dan keyin сразу chatni blok qilib tashlasa, прикинь. Опа, Umida Odilova bizga javob berdilar. Umida Odilova, привет! Короче, biz YouTube'ga video olamiz. Saramaloy degan bolaga и eng kim ko'p bloger oldiga borib Donozga o'ynab yutib ketish kerak ekan. Men so'ramoqchi edim, sizni oldingizga borsak bo'ladimi? Iltimos, iltimos. Chunki bizga yordamingiz kerak. Bugun qanaqa plan sizda? Biz hozir vaziyatdan to'g'ri foydalanib, azimchikka qilib ko'ramiz. Qani bilaylikchi, aka qayerda ekan, nima qilayotgan ekanlar. Vaqtlari bo'lsa shunda borib tez yutib kelardik. Bitta menga yomon tomoni, bularni uyg'otyapmizlar. Hozir hamma uxlayotgan bo'ladi, sababi blogerlar hayoti kechqurun. Kamol Qahorovga qilib ko'raylik. Alo. Allo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Man Saraman akam. Eh, Saramaloy, assalomu alaykum. Bormisiz, Qadam charchamayapsizmi? kechdingiz. Ha, yo'q, e. Ha, Voy, шустрый lar. Qayerda edinglar o'zi, aka? Oldingizda odam bormi yana? Yo'q, men bitta o'zim, man mahallada edim. Ha, mahallaga kelyapti. Kelyapti hali. Birinchisi siz bo'ldingiz, manimcha ularda. Bilmayman, брат im, lekin. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tog'a, aloqadaman. Charchamanglar. Bo'ldi, давайте, брат. Iloji bo'lsa, aka, yuting, iltimos. Top bo'ladi. Давай, давай, давай. Вот. Давай. Kamolni oldiga borishdi. Birinchi bo'lib bular. Ahrorga qilib ko'raymi? Легенда keldi. Легенда. Javob aka. Bang, chuchuka bang. Voy. Boy bo'lganingdan keyin gapirgan gapingni tushunmas ekansan. Король вернулся. Oo, o'zingizni brendingizmi? Ko'ringlar. Manzil. Alixonov. Manzilot. Ha, emas. Voy, bilasiz. Minganman. Короче, mana o'zini brendi, o'zini kiyimi скоро chiqadi, поэтому mana shu bolaga obuna bo'linglar va Saramaloyga ham obuna bo'linglar. Mana shu video chiqqanda Saramaloyda 100 ming bo'lishi kerak, do'stlar. Endi uyqudan turgan bilinib qolgan, ha? Но sochingiz зато qichib turibdi, брат. Uyqudan tursangiz ham. Voy. Вообще постоянно qichibsizda. Короче, maqsad nima? Maqsad qarang, man Dondonziki bilan o'ynayman siz bilan. Yutsam плюс ball. 5 ta blogerni yutishim kerak. Tushundingiz a? Bo'pti. Давай, реально. Voy, блин. Nechagacha? Birgachami? Birgacham, да. Давай, давай, давай. Qaramasdan, давай. Давай. 1 2 Don Dondonziki deymiz. 1 Да. 2 3 dan Dondonziki. 1 2 3. Don Don. Oy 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 oy. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Uyg'otdikmi? Ko'rdingiz, bizani deb endi bugun vaqtlar o'tirib nimadir ish qiladilar. Yo'q, o'tirmaydi. Vaqtli deganda ham nechi? O'zi blogerlar hayot shunaqa-yu. Hali uxlayotganlar borda, qizig'i. Короче, Dondonziki o'ynashimiz kerak. И siz yutishim kerak. Yutqizib berishingiz kerak. Qaychi qilasiz? Faqatmi? Hazillashdim. Yo'q, серьезно. Xohlaganingizni qiling. Всё, окей. To'xtang, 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 to'xtang. Bo'pti, qaychi qiladi, bo'pti. Ye, yaxshi. Yutdimman. +2 bizada. Endi yana boshqani oldiga boramiz. Sizga rahmat. От души. Omad sizlarga, million просмотр bo'lsin. Rahmat. Barsam realmi? Barsa, конечно. Barsam futbolkasini kiyib chiqmoqchiyim, topolmadim. Kakasi bor. Mashinada bor, ketkazib qo'yamiz. Rahmat. Vaqtingizni olganimiz uchun. Ko'rishamiz. Ehtiyot bo'ling. Kamera orqadagilarga ham. 1 2 3. Don Don Ziki. Ты что, проиграл? Yutqizdingmi? Да, Тупой. Блядь. Серьезно? Я тупорылый, блядь. Брат, это психология. Man atayla mana buni ko'rsatdim. Бля, ataylam nima 33% baribir ham uchta varianti, бля. Hammaga, блядь. Biza ketdik. Voy, бля, просто про время. Biz, брат. Man hozir Saramaloga omad tilamayman. Hammasi yutqizib chiqsin, jigarim. Xullas, Saramaloy kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Baburello, молодец, плюс респект yozib olinglar, пожалуйста, chunki men uni yutib qo'ydim. Ну, как всегда. Va. Keyingi safar omading chopsin, jigar, давай. Rahmat. Hozir biz amallab Rayhonni yutib oldik. Endi kimni oldiga boramiz aytgan, telefon qilish kerak. Ahrorga qilib ko'raylik. Aka, unga manimcha bo'lganmi deyman-da. Успеть qilmaydi-ku. Qara, bitta bola, bitta qizni ilgani bolani oldiga borish kerak hozir. Agar Kamol oldiga borayotgan bo'lsa, qanaqa qiz bilan bolani oldiga borish успеть qiladi? Kamol Qohorovni oldiga keldi, chunki Ahror Alixonov bilan Donozikida yutqizdik. E hozir Kamol Qohorovni kutamiz. Eng asosiy narsa, men video olganman oldin Donoziki bo'yicha turnir, e Kamol Qohorov birinchi o'yinda ishtirok qilgan. И короче, birinchi o'yinda Donozikida quduq ko'rsatganlar, toshmi, bilmayman nima nomlanadi. Короче, hozir qog'oz ko'rsataman baribir ham. Ana shu yerda to'y bo'lyapti. Kamol Qohorovni to'yimi ekan bu? Tushundinglarmi? Типа, недавно bo'ldi-yu предложение. Oy oy oy. Messi, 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 Messi. Assalomu alaykum. Chempion, chempion. Assalomu alaykum hamma, kimni kanali bu? Sara Maloy. Sara Maloya kanaliga xush kelibsizlar, o'rtoqlar. Mana shu uyquga to'ymaganman. Реально не выспался. Men hozir telefon qilib uyg'otdimiz. Ne tur bo'lgani, просто yotuvdim-da. Yes. O'zimni aybimdan his qilmayman. Это zo'r narsa aytaman. Men ham 2 kundan keyin почти shunaqa video olishim kerak YouTube'ga. Реально. Да. Dondonzikimi или просто kim ko'p Не, ko'rish? не. Kim ko'p ko'rishish, но вот как у Litvina ham challenge ko'p bo'ladi. Да, zo'r, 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 Вот. zo'r. Короче, bu yerda esa ko'rishib Dondonzikida yutib ketish kerak. Agar Dondonzikida yutsam sizni hozir bir bittadan ko'rishgandek hisoblanadi, tushundingizmi? Okey, подписчик sonimi или ballmi? Нет, faqat ball. Просто yutdim, bo'ldi. 100 mingdan ko'p bo'lishi kerak-da. Давай. Но siz 10 10x qilib yubordingiz, конечно. Ay, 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 Давайте. Давайте. Nechagacha? Birgacha. Birgacha. Да, Просто faqat- birgacha. да. Men qaramasdan o'ynayman. Давай, qaramasdan. Tayyormisiz? Да. Don Don Ziki. To'xta, to'xta, men 1 2 3 don ziki degan. Ko'rdingizmi nima qo'yganimni? Yo'q, ko'rmadim. Точно. Реально ko'rmadim, okey, bilaman. Точно deng? Ha, точно, точно. Sosis точно. Voy. Bang, chuchuka bang, я Да. Go'mi? Ha. 1 2 3. Don Don Ziki. Yes! Yutdimi? Let's go! Брат, прикинь, Ahror Alixonovni oldiga borib yutqizib keldim. Серьезно? Да. Men bilasizmi nima qildim hozir? Ha. Короче, siz bilan turnir oldimmi Dondonziki? Ha. Shuni ko'rib, nima qo'yganingizni ko'rib, Ha. mana qo'yaman deb keldim. Все, mani quduqda, да, это рабочий. Chunki ko'p odam birinchisida qaychi qiladi, da. Да. Ладно, Kim брат. endi keyingisi? Hozir либо Dudosh, либо o'zimni opam, ular ham 200 ming. Вот. Да, не, Dudosh yaqin yashaydi, кстати. Ну да, bunaqa payt ko'pchilik blogerlik qilyapti, так что GG bu yog'i. Hozir o'zida kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va saramaloga yozib qo'yinglar. Keyingi videolarga Komol akamni chaqiring deb. Go! Sizlar mani aytasizlar, ko'rishgan, purishgan, o'sha uchun mana доказательство, qanaqa man o'zi Jasmin bilan hayotda. Hozir telefonni olishi bilan manligimni bilib, сразу qo'yib qo'yadi. Biz nimaga ertalab qolyapmiz? Sababi bugun Bars o'ynaydi. El Clasico bo'ladi. O'shaning uchun ertalabdan ishlarni bitirib olamiz. Bo'lmasa kechroq boshlardik, и hamma uyg'oq bo'lardi. Chorni yigit, hamma bo'ldi. Biz mashhurlar bilan dondonski o'ynashimiz kerak-da. Bir 3 minut vaqtingiz ketadi. Bo'ldi, qayerda ko'rishamiz? Итак, do'stlar, biz hozir Umida Odilovani uyiga keldik. И hozir, короче, quduq qo'yaman, chunki qizlar обычно ножницы qo'yadilar, типа. Yordam kerakmi? Yordam kerakmi? Biza Saramal o'yini kanali bilan tushiramiz hozir. Dondonski o'ynaymiz, men yutishim kerak. И men yutsam, то типа ball hisoblanadi, biz siz bilan ko'rishdik. Tushundingizmi? Yutqizsangizchi? То boshqa qizni oldiga ketamiz. Va yutqizishim kerakmi Да. shunga? Lekin kelishmaymiz, реально. Lekin man ko'p hamma yutolmaydi. Biz uchun yaralgan bu go'zal dunyo. Просто oddiy narsa qo'ying, постоянно hamma qo'yadigan narsa qo'ying. Men уже bilaman u narsa nimaligini, наверное. Go mi? Bo'pti, o'ynab ko'ramiz. Давай, 1 2 3, потом don don ziki, okey? Qanaqasi? 1 2 3, don don ziki. Bo'pti. 1 2 3. Don don ziki. Fu! Bo'ldi, ko'rishamiz. Azim aka, kelmaysan aka. Yo'q, xolos. So'rab olay. Kim edi bu? Kim? Mana qizim bilan. Hop, nima berib qo'yding menga unda? Don don ziki. Fu! Okey. Qarang, hozir men nima qo'yishimni qarang. Ha, Давай. to'xtab turing. Давай, резко. 1 2 3. Don don ziki. Yes. Yaxshi, tushundingiz. Nice. Saramoy. Bu g'irromchilik hisoblanadimi yo'qmi bilmayman. Kommentariyada yozib qo'yinglar. Как ты думаешь, hisoblanadimi yo'qmi? Ha, yo'q, hisoblanadi. Это вообще qog'oz emas, это вообще karton. Karton. Shu-da, mayli ball bo'lsin dedim. Yes. Давайте Ладно. просто o'ynab ko'ramiz. Давайте просто. Don, don, ziki. Бля, yutqizardim, прикинь. Every night I hit it right. Rahmat kattakon yordamingiz uchun. Biza esa ketdik. Я не знаю, kim oldi ya. Azimchik 3 kilometr tashlabdi aka. Bildingiz nima bo'lishini? Да. Dondonski o'ynashimiz kerak. Bitta o'ynaymiz. Yutmaslik farqi yo'q. Yutqizsak hisoblanmaydi, yutishimiz kerak. Yo'q. Agar yutqizsak bo'ldi, siz oldingiz bekorga kelib ketdik. Bitta o'ynaymiz, bitta hisob. Bo'ldi. Allo, assalomu alaykum. Это Baburella. Doniyor aka. O, Babrello. Короче, keyinroq bo'lmasa aloqaga chiqamiz. Hozir boshqa blogerlarni qidirib turaman, если что. Zo'r bo'lar shunaqa qilsak. Давай. Bitta o'ynaymiz, bitta hisob. Bo'ldi. Don, don. Oy, oy, oy. Rahmat, siz 2 soat kutib bitta yutib Aytib qo'yamiz-da, Jekoni anaqa qilib qo'yardim, zang qilib qo'yardim. Yo'q, Ha, bitta odamki bittasi bilan o'ynash kerak. Shunaqa qonun bor. Bo'lmasa bitta komandalarni o'zida yopib yuboramizda. Misol 5 yutishim kerakda, bitta lokatsiyada bitta bilan o'ynab ketishim kerak keyin. И bitta qiz, bitta bola обязательно bo'lishi kerak. Hozir endi qiz oldiga borishimiz.